Assalomu alaykum Vodiy TV kanal a'zolari. Rossiya Federatsiyasida o'qish niyatida yurgan yoshlarimiz bo'lsa, men sizlarga Ross universitet tashkilotini tavsiya qilaman. Ross universitet orqali siz Rossiyaning top 1000 davlat universitetlariga o'qishga kirishingiz mumkin. Tanlovda adashmang. Sizning tanlovingiz sizning kelajagingiz. Assalomu alaykum Vodiy TV kanalining MMA sportiga befarq bo'lmagan ashaddiy muxlislari. Bugungi roligimizda sizlarga UFC olamida yuz berayotgan shov-shuvli va bir-biridan qiziqarli ma'lumotlarni yetkazamiz. Qani unda akalar tayyor bo'lsangiz boshladik. Sobiq UFC chempioni George St. Pierre promotion yulduzi Conor McGregor haqida fikr bildirdi. Chempionning fikricha, Conor janglarga yana qaytib, g'alabalar qayd eta oladi. Conor hali ham yosh, ammo har bir jangchi o'z yoshiga nisbatan turlicha bo'ladi. Conor hali ham kuchli bo'lib qayta oladi. Ba'zi jangchilar uchun esa qaytishning iloji bo'lmaydi. Biz undaylarning eng yaxshi davrlari o'tmishda qolganini bilamiz. Conor esa imkoniyati yetarlicha. Sen 40 yoshdan o'tganingda allaqachon o'zingning eng kuchli paytlaringni yashab bo'lgan bo'lasan. Shu davrga kelib senda tajriba juda ham ko'p bo'ladi. Ammo jismoniy imkoniyatlaring yomonlashib boraveradi. Ayniqsa, yosh o'tgan sari janglardan so'ng tiklanishing qiyinlashib boraveradi. Dedi George St. Pierre. Bo'ldi tushunarli aka, kechki soat 7:00 akasingiz yozdim, yetkazib beramiz, telefoningizga qarab turasiz. Sog' savdo internet magaziniga tashrif buyurdik. Haqiqiy toza-toza gainer kashlarimiz, protein, amino kislota, soch soqol o'stirishga mana vitaminli shampularimiz bor, mezolar apparatlari, biotin, zink vitaminlari. Yosh yiqili ichib chekib qo'yayotganlarni to'xtatish uchun ham urologik jihatdan aka, shamollash bo'lganligi asal pastlarimiz, farzandli bo'lolmayotgan akalarimizga ham tribulslarimiz bor aka, hamda erkak va ayol mazaqil dam olishim aytgan bo'lsa, mana bunday soft gellarimiz va soft spreylarimiz bor. Ancha narsa yangiliklar kiritilibdi. Bemalol hoziroq mana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilib, mahsulotlarni zakaz qilishingiz mumkin bo'ladi. Yengil vazn toifasida sobiq UFC chempioni Habib Nurmagomedov birinchi jangida qancha gonorar olganini ochiqladi. Habib Nurmagomedov 2008-yil o'zining MMA'dagi debyut jangida ozarbayjonlik Vusal Bayramovni mag'lub qilgandi. O'zimning MMA'dagi birinchi jangimda $2000 ishlab olganman. Men o'sha payt 19 yoshda edim. Otam tezroq professional jang o'tkazishimni aytgandi. Shundan so'ng menga birinchi raqibni taklif qilishdi. Men ulardan rostdan bitta jangim uchun $2000 berasizlarmi deb so'radim. Ha deb javob berishdi. $2000 o'sha payt juda ham katta pul edi. Oradan 13 yil o'tdi. O'sha yigitning janglarini ko'rdim va dedim: "Osongina pul, jang qilaman." Jangimiz Ukrainada bo'lgandi. Men uni birinchi daqiqalarning o'zida mag'lub qildim. Pulni oldim va uyga qaytdim, dedi Habib Nurmagomedov. Birinchi o'zbekistonlik UFC jangchimiz Mahmud Murodov yurtimizga qaytib keldi. Bu haqida Instagramdagi Bugun Sport kanali ma'lum qilmoqda. Sportchini kutib olgani yaqinlari va do'stlari aeroportga kelishdi. Undan tashqari Murodovning O'zbekistondagi murabbiyi Jasur aka ham kutib olgani chiqqanini ko'rishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, Murodov 29 avgust kuni Amerikada o'zining navbatdagi jangini o'tkazdi. U jangda ham yurtimizga Gerard Mercer raqiblik qilgandi. Boshqarib boradi bo'y. Bo'y borasi deyapti. Yo'q. Temas vazn. Eng og'ir vazn toifasi bo'ldi hammasi shunday. Minnatdorchilik bildirishda. Ko'rishishdi jangni avval va boshdan. Jang. Bilan boshlayapti Gusev. Qorin qismiga middle kick. Uzatuvchi zarba. Ortidan low kick. Keskinlik bilan hozir o'ng qo'lida zarba yo'llashga harakat qilib ko'rdi Azamat. Bloki Gusevdan. Buni va klinch. Klinch. Bu yo'lga qanday harakat qiladi Azamat? Ushlab oldi, tizzada zarba. Hatta hozir chalib yiqitishga harakat qiladi. Raqibini. Oh, hozir xavfli,
o'zi bir vaqiya qoldi hozir murakkab vaziyatda qolib ketishga ammo o'nglab oldi darhol. Tizzada zarba kuch so'rashmoqda, qorin qismiga zarba yo'llandi, yana bitta zarba javob qaytarmoqda Gusev. Qavatlarga yaqinroq bo'lish kerakligini Kiselyov ta'kidlab o'tdi. Zarbasi mahkam turibdi, Gusev oyog'ida mahkam turibdi. Ammo mana bu tarzda chiroyli takedown amalga oshirmoqda. Azamat Vazga endi bu yerga shoshmoqda. Qorin qismiga zarbalar. Zarba yo'llayapti mana referallashmoqda. Turishga harakat qilib ko'rmoqda, turdi, turdi. Gusev chap qo'l zarba. Azamatning nafasi tutgan ekan. Jang davom etadi. Qo'qonli Jeff Angus tutgan. Bitta bo'lish lozim. Kirik zarbasi. Qanday. Hozir harakatga zarba yo'llashga urinib ko'rdi. Kutib olmoqda Gusev. Kutib olishga harakat qilyapti. Azamat tashlanayotgan vaziyatda. Ross bak buraya hoş geldik. Biz ne havadır diye. Ne yapalım? Yapırış. Bir de ansan. Oktagonda Ceng oldu barış. Ceng Jep oldu yaptı. Jep oldu yaptı. Low kick. Oh, yakışı otkazı overhand'ı. Sıkıda ama kaşı cereyanı. Bol. Burası mı? Bana bir yerden uzun nefes alırsa bolsa böyle de. Koron kısmı gezer be. Oh, yana bir chiroyli takedown. Endi yon taraflama uzun nazorat kart yotki çıkere gemez. Bana şu yerden uzun de. Bağlaşka hareket kıladı bir yarım dakika vakit var. Vakit yeterli derecede ve Mount. Mount ko'rinishib olmoqda Azamat endi zarbalar yo'llash mumkin. Mana shu jarayonda. Bor bor zarbalar. Og'ir bu yerda. O'rta zarbalar ham anchagina salmoqli bo'ladi. Ba'zan og'irdi. Raketa ham elkislar. O'z ustidan o'dib tashlashga harakat qilmoqda ikkita. Uchinchi ham elkis, to'rtinchisi va tinmasdan. Zarbalar yo'llashga harakat qilmoqda. Kapa tushib ketdi. Azamatning o'zida chamamda. Ammo unga hozir kapa kerak emas. Unga zarbalar kerak. Raqibga yo'nanadigan. Davom etmoqda. Isak ham. Va chuqur himoyaga o'tishga majbur qilyapti raqibini. Kiselyov ogohlantirdi. Va jang to'xtatilmoqda. Azamat Do'stullayev. Biroz xavotirga soldi ammo. Hammasi joyida ekanligini mana bu harakatlari bilan ko'rsatmoqda.
jangda odamlar Telekran orqali kuzatib borayotgan yurtdoshlarimiz.